Avlanlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin Minoshdil olgan klientimiz bilan ko'rishdik. Dori effekt haqida o'zlaridan biroz so'rasak. 2 oy oldin men Minoshdildan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Olaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi, aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa, men 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz, aka? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan. Gap yo'q. Mayli, aka. Tinch bo'linglar. Dahshat. Eskalator katta tezlikda harakatlanib ketishi oqibatida juda ko'plab odamlar jabrlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda Sochida nosozlik yuzaga kelgani sababli eskalator birdaniga juda katta tezlikda yurib ketganining videosi tarqaldi. Videodan ko'rish mumkinki, eskalatorda 100 ga yaqin odamlar bo'lib, ularning ko'pchiligi yiqilgan va bir-birlarining ustilariga qulashgan. Natijada ko'plab insonlar turli jarohat olganlar. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.